tub va murakkab sonlar tub sonlar deb faqat birga va o'ziga bo'linadigan natural sonlarga aytiladi misol uchun ikki uch besh yetti o'n bir o'n uch o'n to'qqiz o'n yetti yigirma uch va hokazoikkinchisi ikkitadan ortiq bo'luvchisiga ega bo'lgan natural sonlarga murakkab na uh, sonlar deyiladi misol uchun to'rt olti sakkiz to'qqiz o'n o'n ikki o'n to'rt o'n besh o'n olti o'n sakkiz yigirma nima uchun murakkabligi masalan to'rtni bir va to'rtdan tashqari ikkiga ham bo'linadi ya'ni ikkitdan ortiq bo'luvchisi bor olti soni ham xuddi shunday bir ikki uch va olti sonlariga bo'linadi eng kichik tub son qaysi eng kichik tub son bu ikki son eng kichik tub son tüpsan. tub sonlar ichida işte, juft sonlar ham juf sonlar bormi ha bu ham ikki son ikki juft tub son keyingi savol o'zaro tub sonlar deganda nimani tushunasiz birdan boshqa umumiy bo'luvchilarga ega bo'lmagan sonlarga o'zaro tub sonlar deyiladi misol uchun bir bilan olti bular o'zaro tub chunki ular birdan tashqari umumiy bo'luvchisi yo'q yoki ikki bilan to'qqiz sizla aytishingiz mumkin to'qqiz soni murakkab murakkabku deb lekin bular o'zaro tub son degan qoidaga mos keladi ya'ni ikki bilan to'qqizni birdan tashqari umumiy bo'luvchisi yo'q misol uchun to'rt bilan yigirma besh bular ham o'zaro tub keyingi savolga o'tamiz berilgan a sonining natural bo'luvchilar sonini qanday topiladi a, a sonini ko'rinishi agar quyidagicha bo'lsa a teng ikki darajasida m ko'paytirilgan uch darajasida m e, va hokazo buning uchun birinchi navbatda biza tub ko'paytiruvchilarga ajratib olamiz va tub ko'paytiruvchilarni ko'paytma shaklda yozib olamiz xuddi mana shunaqa shakl orqali besh n e, va hokazo qandaydir tub songacha kelyapti o'shani elinchi darajasi buni natural bo'luvchilar sonini topishdi işte n n b s formula deb yozilar ekan belgilanishi n b s o'sha şey nb ga ko'ra n b s deb yozib olamiz a teng m plyus bir yani darajasiga birni qo'shyapmiz mana bu yerda n deb shunga k deb yozaylik keyingisi k plyus bir keyingisiga n plyus bir va hokazo va hokazo ketyapti endi oxiri l plyus birgacha boryapti yigirma to'rt sonining natural bo'luvchilari nechta yigirma to'rt sonini yozib olamiz buni natural bo'luvchilari nechta birinchi o'rinda tub ko'paytuvchilarga ajratib olamiz ikkiga bo'lsak o'n ikki ikkiga bo'lsak olti 2 ga bo'lsak 3, 3 ga bo'lsak 1. demak 24 timiz 2 ning kubi ko'paytirilgan ning birinchisi endi formulaga ko'ra natural bo'luvchilarni topishimiz uchun uh, n b s -si, teng 3 ga 1 ni qo'shamiz 4 ko'paytirilgan 1 ga 1 ni qo'shamiz 2 teng sakkiz keyingi shartga o'tamiz berilgan a sonining natural bo'luvchilar yig'indisini qanday topila natural bo'luvchilar yig'indisi y a deb belgilanar ekan natural bo'luvchilar yig'indisi degani natural natural bo'luvchilar yig'indisi bo'luvchilar yig'indisi yig'indisi yig'indisini topish formulasi avval birinchi a sonini tub ko'paytuvchilar ajratilgan shaklini yozib olamiz ikki em ko'paytirgan uch n ko'paytirgan 5 k i va hokazo ko'paytirilgan ketdik qandaydir songacha va o'shani darajasi endi formula bo'yicha y a teng ikki darajasida m plyus bir minus bir taqsim ikki minus bir ko'paytirilgan uch soni bo'ladigan bo'lsa uch en plyus bir ayrilgan bir taqsim uch minus bir va hokazo ketadi bir yuz qirq sonning natural bo'lichlar yig'indisini topaylik bir yuz qirq soni berilyapti birinchi uni tub ko'paytiruvchilaga ajratib olishimiz kerak ikkiga bo'lsam yetmish ikkiga bo'lsam o'ttiz besh beshga bo'lsam yetti yettiga bo'lsam bir demak bu ikkining kvadrati ko'paytirilgan 5 ning birinchisi ko'paytirilgan nin 7 ning birinchisi Y ani topamiz formula bo'yicha ikkining ikkinchisii plyus 1 minus bir taqsim 2 minus bir ko'paytirilgan 5 bir plyus 1 minus bir taqsim 5 minus bir ko'paytirilgan 7 bir qo'shilgan 1 minus 1 7 minus 1 teng 2 3 8 8 dan 1 ni oyrsam sakke. 7 ko'paytirilgan 5 beshning ikkinchisi yigirma to'rt 25 1 ni ayirsam 24 24 dan 4 ni bo'lsam 6 ko'paytirilgan 7 ning 2 qirq 49 49 dan birni ayirsam qirq sakkiz qirq sakkizni oltiga bo'lsam sakkiz mana shu uchta sonni ko'paytirsak javobi chiqadi bu nechi bo'ladi bu uch yuz o'ttiz olti soni ekan ikki qirq olti qirq ikki 42, kiro olti ikkiro qirq ikkiga sakkizga ko'paytirsam o'n olti sakkiz karo to'rt o'ttiz to'g'ri hisoblayapman 30 dan kichik e, tub sonlarni yozib chiqing degan bitta shart bergan keling shularni yozib 30 dan kichik barcha tub sonlarni yozishimiz kerak bular qaysilar 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, yigirma yetti yigirma to'qqiz ekan yigirma yetti ham yigirma besh ham to'g'ri kelmaydi yigirma to'qqiz ekan mana shu sonlar o'ttizdan kichik barcha tub sonlar endi yana bitta savolni aytib qo'yay bir soni tubmi yoki murakkabmi desa u tub ham murakkab ham emas tub ham murakkab ham emas murakkab ham emas খায়পুৰী